Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir olib borildi. Tadbir davomida giyohvandlik moddalarini noqonuniy saqlash bilan bog'liq holatlarga chek qo'yildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Andijon shahri hududida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Andijon shahrida yashovchi 1992 yilda tug'ilgan fuqaro va bir guruh shaxslar oldindan til biriktirishib, Oltinko'l tumanida yashovchi tanishi 1992 yilda tug'ilgan fuqarodan og'irligi 192.3 gram gashish giyohvandlik vositasini olib kelayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Shuningdek, ularning yonidan 5 dona trapekamid, 12 dona regapen kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari hamda ko'zni yoshlantiruvchi gaz baloni, qo'lbola yasalgan pichoq, giyohvandlik moddalarini iste'mol qilish uchun ishlatiladigan buyumlar daliliy ashyo sifatida olingan. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xuddi shu kuni yana bir hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Oltinko'l tumanida yashovchi 1992 yilda tug'ilgan fuqaroning yashash uyi ko'zdan kechirilganida uning oshxonasidan 128 dona trapekamid hamda shkaf ustida sellofan parchasiga o'ralgan holdagi jami 10.119 gram gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda.